Assalomu alaykum. Navbatdagi ishlarimizni ustunovkaga yetib keldik. Mana shu joyimizda navisimiz bor va bu yoqda yana bitta aka-ukalar, ya'ni bu ukalarning katta eshiklari, bu akalarning uylari. Ikkala joyga bir xil dizayndagi, bir xil fasondagi navislarimizni olib kelganmiz. Xudo xolisa ikkita tarafga alohida qilib tushirib qo'ydik ukalari bilan. Mana shu joyimizga va mana bu ikkinchi joyga ustunovka qilamiz. Inshaalloh ustunovka qilib bo'lgandan keyin sizlarga to'liq obzorlarni qilib beramiz. Ustunovka joyini qo'yib borishga imkon boricha harakat qilamiz. Bo'lmasa videoning oxirida bitgan holatini sizlarga ko'rsatamiz. Videoni kuzatib boringlar. Mana birinchi navisimizni ustunovka qilib bo'ldik. Va endi ikkinchi navisga ham xudo xolasa ancha ishlarini ham yakunlab qo'ydik. Buni ham stoykalar o'rnatib, qorlarni tashlab, arkani tashlayapmiz hozir. Xudo xolasa mana shu holatga olib kelamiz narigi navisimizni ham. Xuddi mana shu navisni ko'rinishlar, dizaynlari bir xil holatda, faqatgina razmerlari kattaroq, katta eshiklarniki kattaroq razmerda bo'ldi. Oldiga 5 metr u, buniki 480 bo'lgan, 20 sm, eniga 30 sm katta bo'lgan. Xudo xolasa to'liq ishlarni yakunlab, kraskalarga sepib, umuman ish qoldirmadik bu yoqda. Inshaalloh endi obeddan keyin xudo xolasa ikkinchisidan ustunovka qilib sizlarga ko'rsatamiz. Mana navisimizni ham ishlarni yakunlab oldik. Ustuvoshga ahamiyat bermaysizlar, vaqtdan yutish maqsadida va kech bo'lib ketdi hozir, mana qorong'i tushib qolmasdan sizlarga video qilib sizlarga bir ko'rsatish ishlarimizni. Xudo xolasa ishlarimizni hozir yakunlab bo'ldik. Ikkitasini ham to'liq ishlarni yakunlab, tunukalargacha, kraskalarga to'lib, mana hozir endi bo'ldi joyi basarlab yig'ishtirishyapti. Xo'p, sizlarga endi qisqacha ma'lumot berib boramiz. Batafsil ma'lumot kerak bo'ladigan bo'lsa, pastdagi nomerga aloqaga chiqa olasizlar. Xo'p, bu navisimiz Andijon viloyati Xo'jobod salkam 45-post deyishar ekan, shuni oldiga ustunovka qilib berganmiz. Razmerlari eniga 5 metr, oldiga 5 metr bo'ldi bu katta hovlilarniki. Stoykalar 4 ta stoyka qilib qo'yib berganmiz. Oldiga ham, orqasiga ham stoykalar va yo'llar mana gulli variantda, tepalari tunikali variantda qilib berdik. Kraskalarni mokr asfalt, hozirgi kundagi ommabop ranglardan, ya'ni 70%, 80% darvozalar, perila, reshotkalar hammasi mokr asfalt, chunki high-tech sifatligi uchun mokr asfalt tomniroq rangidan qilib berilgan. Va pastdagi gullarga mana ko'rib turganingizdek shtampovочный gullardan foydalanib, tilla rangini berib qo'yganmiz, o'ziga chiroyli holatda chiqqan. Bu tepasini tunika qilib berganmiz. Kimgadir Lexali variantga kirish kerak bo'ladigan bo'lsa, Lexali variantga ham qilib beramiz. Tunikani ham rangi mokr asfalt svetda, taglari shunaqa maloshniy yoki bo'lmasam kirchimon oq bo'ladi. Har xil holatda keladi. Hop, navisimizni xudo xolasa kraskalariga, materiallarga hamma narsasiga xudo xolasa garantiyalar bor. Vodiy bo'ylab dastavka ustunovkadan bepul. Endi ikkinchi navisimizni ko'rsatamiz va narx haqida ma'lumot beramiz. Mana endi akalarning uylariga qilgan navisimiz. Hamma narsalari, ishlagan materiallari, mayda detallari, hamma narsalari bir xil ishlatilgan detallar, faqat razmerda farqi bor. Ya'ni eniga buniki 465, 475 bo'ldi, oldiga 480 chiqishi. Razmerlari faqat bo'yiga ham ozgina 30 sm, 40 sm-gacha pastroq. Sababi bu darvozalar tepasida joy yo'qligi uchun, akanikida borligi uchun darvozalarni yopib qo'ymagan holatda qilib berdik ularnikini. Endi bularnikida tepasida joy yo'q, ozguncha darvozaning ikki chekkasidan kesib o'tgan xolos. Har bitta detallarni xudo xolasa ahamiyat bilan ishlangan, gullariga, umuman tepalariga, tunukalariga hammasini xudo xolasa yaxshi holatda qilib ishlarni bitirib berdik. Bundan boshqa navislar kerak bo'ladigan bo'lsa ham bemalol aloqaga chiqsanglar, ularni ham tayyorlab beraveramiz yoki bo'lmasam Telegram orqali pastdagi nomerga aloqaga chiqsanglar, variantlarni tashlab beramiz. O'zlari yoqqan variant tanlashadi, ma'lumot beramiz, narxini aytamiz, kelsak razmerni borib o'lchab, xolisa ishlarni chiroyli holatda qilib bitirib beramiz. Ishlarimizga o'zingizlar ko'rib baho beraverasizlar. Bu navisimizga ko'p to'xtalib o'tmaymiz, sababi aytganimizdek, kraska, stoykalari, yo'llari, tepalari, tunikasi, oldidagi gullari, yon gullari, hamma narsalari birga bir bo'lib, bir xil holatda bo'lgan. Kimgadir Lexali variantda kerak bo'ladigan bo'lsa ham, yana Lexali variantda ham boshqa variantdagilar ham bor ranglarni. Xohlasa kimdir darvozasiga moslaydi buni yoki bo'lmasam devoriga, umuman rangida pul ahamiyat qilmaydi.
aloqaga chiqsa. Faqat dizaynda qancha detalli ko'p ishlagan narxi qimmatroq chiqadi, qancha oddiy soddalashgan sari narxi arzonroq chiqadi. Hozir mana shu navisimizni 1 kvadrat metrini 550 ming so'mdan qilib tayyorlab berdik. Dostavka, uстановка, hamma narsani, temirlari hamma yo'g'i ichida qilib tayyorlab berganmiz. Kimgadir shunday xizmatga kerak bo'lsa, aloqaga chiqa olasizlar. Xudo xolasa, yaqin o'rtadagi insonlar ishlarimizni ko'rmoqchi bo'lsa yoki bu xonadonga yoki naryoqdagi mana o'rtasida 30 metrcha farqi bor xolos. Ikkalasi ham почти bir xil. Razmerda farqi bor xolos. Bemalol ko'rib ishlarimizni zakaz qilsanglar bo'ladi. E'tibor uchun rahmat, sog' bo'linglar. Ishlarimiz yoqqan bo'lsa, qo'llab-quvvatlab tursanglar, bundan keyingi ishlarimiz xohlasa yana ham bir yaxshiroq o'zimiz ustimizda ishlab, yana ham sizlarga yaxshisini ilishda davom etamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha, Xudo xohlasa biz faqat sizga yaxshisini ilamiz.